ota bilan katta bo'lish qiz bolaga juda ham kerak. Xohlaganman. Otam bo'lishini, har doim yonimda bo'lishini. Hozir ham bor. Xudoga shukr, umrlari uzoq bo'lsin. Endi ularni kechirish, kechirmaslik bu mening ishim emas. Chunki otani kechirishda men farzandman-da. Oyim bizni boshqacha tarbiyalaganlar, ya'ni birovdan xafa bo'lish kerak emas, birovni dilini og'ritish kerak emas va hech kimni yomon ko'rish kerak emas deb o'rgatgan. Ota bilan katta bo'lish qiz bolaga juda ham kerak. Qaysi xususiy kino studiya meni gonorarimni ko'taradi deb o'ylamayman. Nech pul? Bitta kinoda bosh rolni o'ynashim uchun 500 million so'rayman. Nima? 500 million. 500 million so'm so'rayman. Ha? Hayolingizda bir yuz o'n bo'lib boyib ketdingizmi? Voy bechora, voy sho'rlik, qo'rquv xafa bo'lma, buni olasan. Darvozga shogirdsiz, niqobadan ishdan tiktirib beradi. Mazaxli yurasan.